Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Agarda siz semirishni yoki aksincha ozishni xohlasangiz, yoki gijja muammosidan 100% qutulishni xohlasangiz, tanadagi oq dog'lar va psoriaz bezovta qilsa, yoki bo'lmasa sunnatga muvofiq soqolingizni to'liq chiroyli o'stirmoqchi bo'lsangiz, unda bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram imoda yozing. To'kilgan sochlarni ham qaytarish ilojisi bor. Eslatib o'tamiz, har juma kuni Rossiyaning barcha shaharlariga bepul yetkazib beramiz. Ikkiga ta'sir qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 4 toifa ayollarni la'natlangan deganlar. Bu toifalar bilan bugun sizlarni tanishtiramiz. 1. Toifa ayollar. Qoshlarini teradigan va ingichka qiladigan ayollar. Bu ayollarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam la'natlangan deganlar. Bu qosh terishni kasb qilib olgan ayollar ham shu toifaga kiradi. Bu narsa kunimizda oddiylashib qolgan. Hozir deyarli 60% ayollarimiz qoshlarini teradi. Yoki bo'lmasam qosh terish va ayollarni sochlarini pirchoska qilishni kasb qilib olganlar. 2. Toifa. 2. Toifa la'natlangan ayollar bu o'z tishlarini ingichka qiladigan ayollardir. 3. Toifa la'natlangan ayollar bu o'z yuzlariga xol o'rnatgan ayollardir. Bunday ayollar kunimizda ko'payib boryapti. 4. Toifa ayollar bu ulama soch qiladiganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar. Bular Alloh bergan husnga o'zgarish kiritgan ayollardir. Bu shaytonning qasami edi. Shayton Allohga qasam ichgan. Sening azamatingga qasam ichamanki, men bu odam bolalarini shakliga o'zgarish kiritaman degan la'nat shayton. Ming afsuski, bu shayton o'z aytganini qildi. Bugun shu 4 toifani hammasini oramizda ko'rasiz.